xotin olguncha ikkita sigir olsangchi, har kun janjal qilguncha har kun qaymoq yesangchi. Yemagani oldida tur yegani, kundoshni ko'tarolmas sira xotin degani. Kundoshni ko'tarolmas sira xotin degani. Ular yurar bargida, sen yurganda shohida, ortiqchalik qiladi bitta xotin gohida. Hech narsa qilolmaysan, xotining ming'irlasa, qo'rqib ranging o'chadi, telefoning jiringlasa. Qo'rqib ranging o'chadi, telefoning jiringlasa. Sen o'ylanib, chaqirasan ikkisin, ismini ham o'ylanib. Ikkita xotini bitta tog' bo'ladi, qo'sh bo'lmas, qo'sh xotinli erkakka qo'sha qaring deb bo'lmas. Qo'sh xotinli erkakka qo'sha qaring deb bo'lmas. Garchi eskilar bunga fursat berishgan, ammo ogoh etib ketishgan, bunda ko'pdir muammo. Bir kun janjalli uyda fayz qochadi qirib kecha, ming yilday qiyin o'tar, aytib qo'yay bir kecha. Ming yilday qiyin o'tar, aytib qo'yay bir kecha. Aytib qo'yay do'stginam, bu yo'lda qiynalarsan, o'ylanib uylanmasang, uylanib o'ylanasan. Xotin bilan muammo tugamaydi hech qachon, ikki ro'zg'or bolalar tortqilaydi tortamon. Ikki ro'zg'or bolalar tortqilaydi tortamon. Chidash kerak barini, tomirida o'z qoning, ikki xotin o'rtasida chiqib ketadi joning. Hech qachon berilmagan qo'sh xotinga jazo. Hech qachon berilmagan qo'sh xotinga jazo. Qo'sh xotinlikning o'zimga xotinga jazolar, qo'sh xotinlikning o'zi bunga oliy jazolar. Ikkita xotin olguncha, ikkita tovuq olsangchi, har kun zahur yutguncha, har kun tuxum yutsangchi. Har kun zahur yutguncha, har kun tuxum yutsangchi. Bir xotinli erkaklar bo'lmang mendan norozi, qo'sh xotinli eplolgan erkaklarning xo'rozi. Zokir qiziq shuytib baxshini holini bildi, aholi qudrat baxshini qulog'iga lag'monni ildi. Sergaklantirish uchun edi aslida bu qissa, shod bo'lardim qo'sh xotinni eplolmagan erkaklar qissani eshitsa.